Menimi? Ha, nima xohlaysan? Ayt xohlaganingni. Xohlaganimni bajarasizmi? Xohlaganingni. Hozir. Men abadiy yashashni xohlayman. Bajara olasizmi? Esing joyidami? Bu mani qo'limdan kelmaydi. Xo'p, unda mana shu dunyodagi jamiki odam zoti g'iybat qilmasin. Odamni go'shini odam yemasin. Faqat yaxshilar ko'paysin. Bajara olasizmi? Ey darvesh, bu ishlar mani qo'limdan kelmaydi. San mandan pul so'ra, uy so'ra, ish so'ra, man bajaraman. Bu dunyo matohlari. Menga kerak emas. O'zim yurib, titib, amallab topib olaman. Unutmang.